Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'dagi obunachilarimiz. Bizga подписка bosib qo'ying, hozir zo'r-zo'r mashinalardan arzon narxda chiroyli qilib доставка qilib sizlarga ham yetkazib olib beramiz. Доставка miz O'zbekiston bo'ylab bor. Navbatdagi доставка miz Muhammadali jiyanimiz uchun va Fotima jiyanimiz uchun sovg'a qilib chiqarib berganmiz. Краска lari автокраска, 86 88 modelimiz bo'ladi. 2 kishilik, 2 5 yoshli, 6 yoshli bola bemalol sig'adi. Balonlar ham yerdan ancha baland, yumshoq balonlar bilan jihozlangan, to'rtta motorli bo'ladi. Salon qismiga bitta baho bersa, ichi ham juda keng. Qo'shimcha mana komplektda pultlari, зарядка lari bor. Ruli bir tomonda bo'ladi. Ikki kishilik mashinalar ko'p ruli bir tomonda bo'ladi. Orqadan ko'rinishlari, taglari ham temirli bo'ladi. Motorlarga ham e'tibor berasizlar. Motorlar ham shu yaxshisidan qo'yilgan. Orqa свет larga ham e'tibor berasizlar. Jip modelimiz bo'ladi. Orqa дуга lardagi свет lar ham yonadi. Hurmatli mijozlar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bantik, bantik ismlarga pul ilinmaydi, bonus tariqasida bo'ladi. Keyingi доставка larimiz, bu modelimiz ikkitasi bir joyga, Qashqadaryoga chiqib ketyapti. Seni traktorimiz orqadan og'diradi. Eng original full bo'ladi. Keyingi modelimiz BMW sport modelimiz bo'ladi. Bu ham ikki kishilik, ikkita bola bemalol sig'adi. Yumshoq balonlar bilan jihozlangan. Ranglarga ham bitta e'tibor berasiz. Bizga заказ qilgan klientlarimiz mashinalarni заказ qilishsa, misol 100 ming yo 200 ming kartaga to'lov qilib berishadi. Hurmatli mijozlar, 200 ming kartaga to'lov qilib berishsa, bir hafta yo 10 kundagimi o'g'illarni yo qizlarni tug'ilgan kuni tanlangan mashinani olib qo'yamiz. Keyin nechinchi kunga deyishsa, yetkazib olib beramiz. Olib bergandan keyin to'lov qilishaveradi. Vodiy bo'ylab oldindan to'lov yo'q, faqat заказ orqali olib qo'yamiz. Misol bugun заказ qildingiz, vodiydan turib olib beramiz. To'lovi borgandan keyin. Yo manga 10 kundan keyin kelsangiz, 200 ming so'm pul tushirib qo'yasiz, mashinani olib qo'yamiz. Keyin aytilgan kuni qolgan to'lovni qilaverasiz. Voha, boshqa viloyat, Samarqand, Sirdaryo, Buxorolardan заказ bo'lsa, oldindan 300 ming to'lov qilib o'tadi kartamizga, yo'l kira haqqini yo страховка qilib 300 ming oldindan olamiz. Доставка qilib chiqaramiz. Yetib borgandan keyin shofyorga yo qolsa karta orqali to'lov qilsa bo'ladi. Xudo xohlasa, ishlarimiz 100% ishonchli. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Telegram, WhatsApp, Imo bor. Ichkaridan выбор larimiz ko'p. Bizni kuzatib, qo'llab tursani, qolganlarni ham har bittalarini bitta-bitta video qilib joylab beramiz. Kvadrotsiklimiz ham shu заказ orqali заказ bo'lgan. Cho'l qilib buni ham упаковка qilib qo'yganmiz. Aytilgan kun chiqarib beramiz. Hurmatli mijozlar, assortimentlarimiz o'ta ko'p. Bizga подписка bosib qo'ying. Xudo xohlasa, bularni birma-bir videolarni joylab, xarakteristikasini, necha yoshgacha minsa bo'ladi, hammasini joylab birma-bir yoritib boramiz. Bu videoni yaqinda o'g'limga mashina beraman, yo o'g'li bor, qizi bor jiyanlarga, tanishlarga bu videoni yuborib qo'yasiz. Manfaatli bo'ladi inshaalloh. Istab yurishgan bo'lsa, vodiydan bo'lsin, bizga yaqinroq bo'lsin, tezroq kelsin degan klientlarimiz uchun assortimentlarimiz bomba qilib qo'yganmiz. Qanaqa mashina so'rasa, hammasidan bor. Bu modelimizdan mana заказ olingan, Fotima va Husanboga sovg'a tariqasida tayyor qilib qo'yilgan Driftno modelimiz 906 Mercedes Drift 24 voltli bo'ladi. Buni ham yangi ochib keldi. 12 12 modellarimiz kelgan. Bag'da hali ko'p. Xudo xohlasa, bizni kuzatishda davom etsani, hammasini videolarni qo'yib, chiroyli qilib, обзор qilib beramiz. Bu videoni yaqinlarga jo'natib qo'yasiz. Xudo xohlasa, sizlarga ham chiroyli qilib, ko'ngillarga qilib, доставка qilib, yetkazib olib beramiz.